siz ko'rayotgan mana bu trüklerini Murodjon Ahmadaliyev hech bir qiyinchiliksiz bajaradi. U gimnastika barcha uchun Shorostagi sport festivalida 2-chi marta ishtirok etyapti. Bayramlar yoqadi menga. Ozlar faslida o'yin o'ynadik. Men akrobat qildim, umbalot tasadim, salto tasadim, koptu bilan o'ynadim, zafarim bilan o'ynadim. O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasi, gimnastika federatsiyasi, sog'lom avlod uchun xalqaro xayriya fondi hamkorligida tashkil etilgan musobaqada Toshkent shahridagi Muruvvat uylarining 150 dan ortiq tarbiyalanuvchilari ishtirok etishdi. Bugungi tadbirning asosiy maqsadi imkoniyati cheklangan bolalar o'rtasida sportni gimnastika turini ommaviylashtirish, bolajonlarimizni shu sportga bo'lgan mehrini uyg'otish, bolalarimiz o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish hamda ularga ko'tarinki kayfiyat bag'ishlash. Musobaqa ishtirokchilari milliy raqs va o'yinlar mavzusiga ham alohida tayyorgarlik ko'rishgan. O'yinlarni juda ham yoqdi, tomosha qildim. Faxrlar, milliy doiramiz, gimnastimiz. Sportimiz, shularni o'yinni ko'rsatib berdim. Hamma doirani ko'rsatib, chal bering deysan. Shuning uchun men chal berdim. Shu kuni nominatsiyalar bo'yicha g'oliblar aniqlanib, diplom va esdalik sovg'alar bilan taqdirlanishdi. Gimnastika barcha uchun sport festivali yurtimizning barcha viloyatlari bo'ylab 4 noyabrgacha o'tkaziladi. Sharofat Mahmudova, Abdurahim Abdulxayev, O'zbekiston onlayn yoshlar informatsion dasturi uchun.